biz uchun to'qib chiqavergan advokatdan boshqa hech kim yo'q. Man просто qanday qilib bo'lsa ham odamni aldab pulni olgan olmoqchi bo'lganmanda. Namangan viloyat kengashi deputati Olimjon To'xtanazarov firibgarlik va pora olish aybi bilan ushlandi. Uning go'yoki 500 dollar bilan qo'lga olinish jarayoni aks etgan Davlat xavfsizlik xizmati video lavhasi O'zbekiston 24 telekanalida namoyish etildi. Deputat 18 avgustda o'ziga bo'lgan tahdid haqida ogohlantirgandi. To'xtanazarov Facebook'da o'z tanqidiy chiqishlari bilan tanilgan. U mahalliy hokimiyatlarning noqonuniy amallari, Xo'jako'rsinga o'tadigan saylovlar, banklar faoliyati va ko'plab boshqa masalalar haqida ochiq yozgandi. Ammo prezident Shavkat Mirziyoyev iyul oyida Namangan viloyatiga borganida deputat To'xtanazarov uchrashuvga kiritilmagandi. U BBC'ga prezident qarshisida xalq dardini ko'tarish niyatida bo'lganligini aytgandi. Qishloq joylarda yashayotgan odamlar masalan deydi, bitta tepog'irg'an qishlog'ini olsak yo qarchin qishlog'ini olsak, Kungan qishlog'ini oladigan bo'lsak, u yerda maktab bilan, maktab bog'chadan tashqari hech qanaqa davlat tashkilotlari yo'q. Shu yerlarga zavodlar, fabrikalar qursak, odam ish bilan ta'minlansa, bizni yo'limiz Farg'ona, Andijon, Namangan, yo'g'i chet Qirg'izdan, Qozog'iston, Tojikiston chegaralarini bog'langanmiz. Ana shu yerda ish zavodlar qursangiz, eksportimiz asosiy yo'llar bo'ladi. Bular hali ham bizda o'sha prezidentlarku 85%ini men bilan tozaladim. 15% bor hali bir degan gapida shu mana 15% to'sib turibdi. Deputat nima uchun kiradi prezident oldiga yoki so'z olib gapirmoqchi bo'ladi? O'sha xalqni muammosini bilgani uchun. Misol, men 27.5 mingta odam saylangan bu saylagan bo'lsa, men 27 ming aholining dardlarini bilib, o'rganib, bitta-bitta uyma-uy kirib o'rganganlarimni olasiz-da, aytmoqchiman xolos. Xalqqa nima kerak hozir? Mana oddiy misol. Xalqqa elektr energiya, suv, gaz, ishchi o'rinlari, qolganlarini xalqi o'zi hammasi o'z kuchi bilan qilaveradi. Davlat idoralari xodimlarining sud bo'lmay turib, televideniya orqali aybdor deya taqdim qilinishi tajribasi noqonuniydir. O'zbekiston Konstitutsiyasining 26-moddasida aytilishicha, jinoyat sodir etilganlikda ayblanayotgan har bir shaxsning ishi sudda qonuniy tartibda oshkora ko'rib chiqilib, uning aybi aniqlanmaguncha u aybdor hisoblanmaydi. Davlat xavfsizlik xizmatining soxta dalil asosida hibsga olish amali ham davom etmoqda. Darvoqa, narkotik tashlangani sudda isbotlansa-da, aybdor deb topilgan tadbirkorni deputat To'xtanazarov ham himoya qilgandi. Deputatning daxlsizligi O'zbekiston Respublikasining xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashi deputatining maqomi to'g'risidagi qonunida belgilangan. Ammo xavfsizlik xizmati va telekanal bu qonunga xilof amal qilmoqda. Deputat o'zining vakolatlari muddati mobaynida daxlsizlik huquqiga ega bo'ladi. Tegishli xalq deputatlari kengashining roziligisiz deputat mazkur hududda jinoiy javobgarlikka tortilishi, ushlab turilishi, qamoqqa olinishi yoki sud tartibida beriladigan ma'muriy jazoga tortilishi mumkin emas. Deputatni daxlsizlik huquqidan mahrum qilish to'g'risidagi masala viloyat, tuman, shahar prokurorining yoki yuqori turuvchi prokurorning taqdimnomasiga binoan xalq deputatlari kengashi tomonidan 10 kun ichida hal etiladi. Olimjon To'xtanazarovning yaqinlari unga tuzoq uyushtirilganiga ishonishlarini aytishmoqda.